Yo'q, qolyapti. Ikki etajli naves. Usta to'shaklar bilan mana. Qolyapti bu. Zaratkalar bo'lib qolyapti. Leza peza tikmasdan. Bo'lmadi bu. Silib o'rnatyapmiz. Ikki etajlik. Qattirish usuli. Yot olib, kim o'rnatgan shunaqa tanlovlarni? Akalar. Xush kelibsizlar bu yerga. 10 odam ham hozir davrga oldi, endi zamonga olyapti. Yot olib. Keyin dunyo bo'ylab. Zo'r to'yga olaman endi. 15 metr tanlov. Nechilik samad? Bizni gruppamiz shunaqa. Yot olib tanlovlarda. Bu kun 300 dala qiluvdan bezovta edik. Arqalardan olingda. Tanlov. Eson omon chiqarib oldik.